Chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, Yaratgan asrasin. Uyga kirgach xola. 100 yaşlarga chiqib, martabasi bundan ham baland bo'lib, ana bolalardan uylantirib, ana qizdan chiqarib, rohatlarini ko'rib, 100 yoshlarda da yetib o'tirgansan. Tabriklab o'tirgan. Tabriklab kelgaysizlar. Gul opa aytaver sen ham. Ayt. Ay. Ол yashashag'ay, kasb-kordan barakat topqay, eng zo'r muallim bo'lg'ay, Xudoyim yaxshi-yaxshi unvonlarni og'ay, Xudoyim shu yerda yayrab, yashnab, bolalarning davrinda haz etib yurib, borishib kelishib yurgaymiz. Hammaning uyida yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin, o'tgan mana ota-onamizga, umidvor doylarimizga, xolalar, ammalar, qo'ng'ishoba, umidvor bandalarga da tiyaversin. Xudoyim shu hamma yaxshi kunlarda o'ynab, kulib, ko'rishib yurish nasib etgay. Singlim Xudoyim 100 yoshga chiqib, shu o'ylab kiyotir edim men, shu Baxtigul go'sht pishirib o'tiribdi to'lgan uyda deb dedim. Mana rostdan ham shunday ekan. Sal mazam qochdi, sirtqa chiqib yaxshi bo'ldim. Xudoyim hammangiz Xudoyim o'ynab, kulib, sog' salomat kelib ketib yurgaysizlar. Baxtigul 100 yashashag'ay, amin. Amin. Aytaver, aytmay. Amin. Xudoyim Baxtigul 100 yoshlarga chiqqan. Shuga kelsak hamisha shu yaxshi kunlarga, to'ylarga kelgaymiz. Xudoyim shu bag'alarni uylantirib, ana qizni chiqarib, shu yerda Xudoyim aqtiq, chovliq, yovliqlarni ko'rib o'tirmog'i nasib etgay. Xudoyim shu ishlarining barakatini bergay. Xudoyim sog' salomat yurib shu ishlarinda ishlab yuravergay, yugurib borib, yugurib kelib Xudoyim. Shu yerga kelsak ham muvaff yaxshi kunlarga kelgaymiz. Hammaning shunday yaxshi kunlarida o'tirmoq nasib etgay, og'ayin tug'anlarning awuzbirchiligini berib, yaxshi kunlarga borish kelish etmak nasib etgay Xudoyim. Amin. Amin, 100 yoshga chiqib. O, ana Aygul dugonam. Ayting. Jigarlar aytsin, jigarlar. Qo'sha kelinlarni olib, qizlarni olib, nasib etsin bizlarga shu to'ylarga kelmak, yaxshi kunlarga kelmak nasib etsin, o'zbirchiligimizdan qo'ymasin. Uylarimiz gurkirab turg'ay Xudoyim. Amin. Xudoyim shu oyoqim 100 yoshlardan o'tib beravergay. Xudoyim men shu oyoqimga tog'ga suyangandek suyanaman. Shu mana oyoqimlarning tilaklarini qo'shilaman. Xudoyim 100 yoshlardan o'tib beravergay. Shu yerga kelsak bir de yaxshi kun to'y deb keling. Hech kim og'rimag'ay Xudoyim. Ava, hammamiz shunday yaxshi kunlarda uchrashaverib 100 yoshlardan o'tib beravergay. Hammamizga sog'liq tilayman. Tilak bir yaxshi bo'ladi. Yana xola. Tushir yaxshilab, xolani tushir.